Şu quyonchilik nimasiga qiziqib qarasam, juda ham katta manba boylikning manbasi ekan. Lekin quyonchilikka uncha mablag' kerak emas ekan. Bitta quyondan 350 ming pul kelib turibdi-da 40 kunda ichida. 450 bosh quyonim bo'lganda, keyin qandaydir taqdirda nimasimi davlat dasturi chiqib qoldi quyonchilik haqida-da. Bolalarimni rizqidan qiyib, o'zimni rizqimdan qiyib bu yerga men 82 milyon pul sarflaganman. Meydi boraman bo'lmaydi. Xullas bu yerda uje qurilishni boshlab qo'ydim. Bu yerda svet bo'lmadi, bu yerda gaz bo'lmadi. Kadastr oxiriga yetmadi, svet oxiriga yetmadi. Gazni mana tumshug'imda turgan gaz imkoni bo'lmadi. Mana shunday shundaylik quyonlarim o'lganini qopga solib men ajrata bilmadim. Tadbirkor agar shunchalik pulini, mablag'ini qo'yib turib shu holatga yetadigan bo'lsa-chi, bunaqangi tadbirkorlikdan kechdim. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun Kun.uz'ning Telegram kanalini kuzatib boring. Kun.uz'ga murojaat qilgan ohangaronlik tadbirkor Salomatxon O'lmasova quyonchilik biznesini o'z uyida boshlaydi. O'z sharoitida yuzlab quyonlarni parvarish qiladi va ishini yaxshigina yo'lga qo'yib oladi. Mahalla va hokimiyat vakillarining tashabbusi bilan 2018-yilgi davlat dasturi doirasida unga quyonlarini ko'paytirish va sohani rivojlantirish uchun yer maydoni ham ajratiladi. Degan o'tirib qoladi, yurgan qirg'oshadi degan nimada baribir oliy ma'lumotliman. O'zim Toshkent davlat yuridik institutini bitirganman. 3 ta bolam bor, boqishim kerak. Qachongacha boqaman deb bo'laman dedim-da, shu quyonchilik nimasiga qiziqib qarasam, juda ham katta manba boylikning manbasi ekan. Lekin quyonchilikka uncha mablag' kerak emas ekan. Bir ko'paytirib olganingizcha, masalan bitta ona quyonda olsangiz, bir tukonda 12 ta 15 tagacha bolaladigan bo'lsa, unga faqat beda, xashak, shunaqa narsalar berib tursangiz, makka, sabzi degandek, o'zidan o'zi 40 kunda yetilar ekan. 40 kunda yetilgan quyonni bolasini, masalan o'sha paytdagi bozor nimasi 35 mingdan sotsangiz, bu ham 350 ming pul bo'ladi. Bitta quyondan 350 ming pul kelib turibdi-da 40 kunda ichida. Shuni o'ylagan ma'noda men Sirdaryoni o'qib qoldim. Sirdaryoda Oq Mo'ynoq degan quyonchilik fermer xo'jaligi bor ekan. O'sha quyonchilik fermer xo'jaligiga borib, judoni 2 ta ayol, bitta erkak quyon olib keldim va uni uy sharoitida boqa boshladim. Bilasizmi, shunchalar ham ko'payib ketdiki, men quyonchilikni boshlagan paytimda vaksina degan narsani o'zi muammo edi topish. Mana hozir endi granulasi ham chiqib ketdi, vaksinasi ham chiqib ketdi. Keyin haligi vaksinani amal-tamal topar edim. Mana Bektemir aptekasi bor, o'sha yerdan olib quyonlarni birinchi batareya bo'ldi-da, o'lim holati bo'ldi. Keyin uni sekin-sekin qiziqib borib, yana Sirdaryoga borib, ulardan tajriba almashtirdim, vaksina urishni o'rgandim. Xullas kelin 450 bosh quyonim bo'lganda, keyin qandaydir taqdirda nimasimi davlat dasturi chiqib qoldi quyonchilik haqida-da. Mahalla komitetimiz, Husan aka veterinar bo'lim boshlig'i, yana qishloq xo'jaligidan uyimga kelishdi-da, bu quyonchilikni rivojlantirish kerak opa. Sizga yer ajratamiz, joy ajratamiz. Bu quyonchilikni ko'paytirish kerak. Hozir davlat dasturi shunaqa bo'lyapti. Oziq-ovqat ta'siq paytida sizni bu go'shtlaringiz xalqqa kerak bo'ladi. Xalqqa nafis tegishini o'ylayotgan bo'lsangiz, biz sizga yordam beramiz dedi. Xo'p dedim. Xursand bo'ldim, sababi ular menga ancha gaplarni aytdi. Ancha va'dalar berishdi. Haqiqatan va'dasini ustida turdi o'sha paytdagi O'ktam Mingboyev hokim turdi. Shundan keyin u ajratilgan yerda quyonlari uchun maxsus obyekt qurilishini boshlaydi. Quyonxonani jihozlab, kerakli uskunalarni olib kelgan tadbirkorning quyonlari adadi 2 yil ichida 1000 taga yetadi. Mana shunda bitta quyon onasi yashaydi va ichkarida 10 ta 15 ta bolasi bilan yashashga mo'ljallangan mana quyonxona. Mana o'zi avtomatik ravishda suv ichadi. Ana unga suv quyiladi. Bundan o'zi tomizib kelib, xohlagan quyon bunday qilib ichaveradi. O'zi tili bilan nima qiladi, ko'taradi, ichadi. Mana bu idish bo'lsa, shu ishchi kelib, bir martalik yemni tashab to'ldirib qo'yadi. O'zi mana oldida ko'rinib turibdi. Mana bu idishchasidan tortib olib yuboradi. Shu darajaga yetkazgan edim. Har bir oila tadbirkor dasturiga olib chiqib, mana shunday quyon kataylar bilan olib chiqib ishtirok etganman. Mana shunday quyon kataylar kerakli odamlarga tayyorlab sotganman.
Hamda quyon bilan yetkazib berganman, shartnoma ham tuzganman vaqtida. Biroq Toshkent viloyati yer tuzish va ko'chmas mulk kadastri davlat korxonasi Ohangaron tuman hududiy bo'limi tegishli hujjatlarni rasmiylashtirishni paysalga solish oqibatida obyektga gaz, tok va suv tortib bora olmaydi. Buning natijasida 600 dan ziyod quyonlari nobud bo'ladi. 2020 yilda bankrotlik yoqasiga kelib qolgan tadbirkor ayol 2021 yilga kelib o'z faoliyatini butunlay yakunlaydi. Tadbirkor 80 milliondan ortiq zarar ko'rgani haqida gapiradi. Ayrimlari uchun arzimas tuyulishi mumkin bo'lgan bu mablag' oddiy qishloq oilasining bir necha yillik daromadini tashkil qilishini unutmaslik kerak. Kelgan joyim shu bo'ldi xullas. Lekin mana shu tadbirkorlikni mana shu bitta g'ishini qo'yib, atrofini o'rab shu darajaga yetkazib, shuncha sharoitni yaratganimgacha hozirgi bo'lgan jarayonni ozgina qolgan yerim bor, o'shandan ko'rsataman. O'sha joy qanday bo'lsa, xuddi mana shunaqangi joyda, lekin shu darajaga yetkizdim. Buning uchun bolalarimni rizqidan qiyib, o'zimni rizqimdan qiyib bu yerga men 82 million pul sarflaganman. Bu meni mana shu o'lgan quyonlarimni, mana shu yerga qo'ygan mablag'imni obshiy summasi. Tadbirkorning so'zlariga ko'ra, yer ajratish to'g'risidagi dalolatnoma asosida u qurilishni boshlaydi. Qurilish bo'layotgan hududga hokim va kadastr boshqarmasi mas'ullari keladi. Shu yerning o'zida hokim kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish uchun yer ajratish to'g'risidagi qarorni imzolab, kadastr agentligi Ohangaron tumani hududiy bo'limi mas'uli Sadulla Karimovga beradi. Tadbirkor esa barcha tashkilotlar xulosasini kerakli hujjatlarni kadastrchiga topshiradi. Salomat O'lmasova kadastr hujjatlarini oxiriga yetkazish uchun kadastr agentligining hududiy bo'limiga Sadulla Karimovga bir necha bor murojaat qilgani, biroq kadastr xodimi turli bahonalar bilan ishni paysalga solganini aytadi. Qurilishni boshladim, haligi Sadulla degan kadastr bo'limi o'sha imini mana shu yangi hayot hududdagi qo'limdan oldi, hokimdan oldida. Bo'ldi, bajaramiz dedi. Shu bilan men bu yerda ura-ura bor mablag'imni bu yoqqa tikdim. Orada boraman. Nima bo'layapti? Ha, bo'layapti. Yana boraman. Ha, bo'layapti. Nima qildilaring? Arxitekturaga berdik dedi. Tuman hokimiyatida arxitektura bolalari bor ekan. Men aytishdiki, anaqa xonalarni o'lchab dedi, qancha nima qurilish qilganingizni o'lchab olib keling dedi. Haligi ko'rsatgan rasmlarim bor-ku. O'sha rasmlarni xuddi bitta kopiyasini olib, u bolalarga berdim. Bo'ldi opa, viloyatdan sizga dedi, tasdiqini dedi, nima javobini olib sizga telefon qilamiz. Boraman, arxitektura topolmayman. Boraman bo'lmaydi, boraman bo'lmaydi. Xullas bu yerda uje qurilishni boshlab qo'ydim. Bu yerda svet bo'lmadi. Bu yerda gaz bo'lmadi. Xullas, kadastr hujjatlari oxiriga yetmagani bois ayolda gaz, tok va suv muammosi hal bo'lmaydi. Hokimiyat esa tadbirkorni qo'llab-quvvatlashini, barcha hujjatlar rasmiylashtirilishini aytib va'da berishda davom etadi. Kadastr oxiriga yetmadi, svet oxiriga yetmadi, gazni mana tumshug'imda turgan gaz imkoni bo'lmadi. Xullas, kalom bu yerda uje olib kelib qo'ygan quyonlarim tug'a boshladi. Nechta quyondan nechta bo'ldi? Voy, mingtaga chiqib ketdi bechoralarni. O'lgan hozirgi holatida rasmlarim bor, ko'rsataman agar turgan bo'lsa, turgan bo'lishi kerak. Mana shunday shundaylik quyonlarim o'lganini qopga solib men ajrata bilmadim. Bu men uchun bilasiz, mana bunday tuqqan sharoitim yo'qligida mana bunday munchagina go'shtdan shu darajaga yetib, mana suv yo'q, hozir ham suv yo'q. Mana ariqdagi suvdan ichkizaman. Suv vobshim yo'q. Suvni olib kelib, yoki bo'lmasa mana shu ariqdan olib kelib ichkizardim. Shunchalar oxiri borib vaksina ham qilmay qo'ydim. Ich ketar bo'ldi. Birdaniga qorni ishdi, o'ldi. Ko'zimdagi ketgan yosh, hali mehrlarim, pullarim haligi kinoda paq-paq etib otiladi-yu, xuddi o'shunday qilib meni ketgan pullarim prosta suv bo'lib oqib ketdi. Men o'zicha mana shu darajaga yetdim, bilmayman. Tadbirkor agar shunchalik pulini, mablag'ini qo'yib turib shu holatga yetadigan bo'lsa-chi, bunaqangi tadbirkorlikdan kechdim. Nohotki prezident Shavkat Miromonovich aytayapti, tadbirkorlar qo'llanglar, tadbirkorlarga imkon yaratinglar. Endi nima gazini qilib beringlar, suvini qilib beringlar. Bitta ayol uyimda o'tirgan holatimda tashqariga chiqdim, cho'l joyiga chiqib shu davlat dasturida menga imkon yaratar ekan, meni qo'llar ekan deb shu joyiga chiqib turib shuncha mablag'imni qo'ysam-da bir so'msiz.
Yani şu halatki kilitken bu semce bilmiyemen. Ayol sıfatı da bir yetim bulup durup, şunca devletti, devlet menge non bergen vaxtı, devlet meni karamağına alıp, şunca okuşları okutup, insan kılıp, bir insan bulup yol geçişip, yani men menajin adacanı hayatta bireyin, devletke kaytarayın, men bergen non tuzum dedip, devlet dostlarını beceremem de, hem mablağımdan, hem sağlığımdan acıraldım. Vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida Toshkent viloyati Ohangaron tumani kadastr boshqarmasida bo'ldik. Bo'lim boshlig'i Sadirla Karimov bilan shaxsan uchrashishning imkoni bo'lmagan bo'lsa-da, u bilan telefon orqali muloqot qildik. Karimov tadbirkor ayolga ajratilgan yer boshqa fermer xo'jaligiga tegishli ekanligini, shuningdek, tadbirkor hujjatlarni to'liq topshirmaganini aytdi. Hokimning oldida barcha hujjatlarni olganini esa rad etdi. O'kamning boshqa xotinimiz bo'lgan. Oşağı insan bizi delege yönetken de kanuni kucaktan kızıyor dedikten. Ucaya çıkken de ucay Asıl Çınbay Seyirin Hocalı'nın balansı da buluyor. Asıl Çınbay Seyirin Hocalı'nın çağırdık aldığımız diye. Yani balansı değil ben kod. İşte zahireye hattı yazası diyemiz. Bu ben yazamadık da çünkü işkana geçeli. Onge davul atlamaz yazıyam. Bu şey sayısı bir 46 günce. Davul atlamaz bunlar. Ama davul atlamaz tümenden otur, kim vilayetten otur, kim kendini keder bu da değil aslında. Bu davul atlamaz hakikaten konuca kimi bir yanımız. Şu bilen davul atlamaz alıp geldim, kaçtığıma geldim ben de falan. Ben yandır hocam kıyam bana bunu kolumuzu kararsız oldum. Buna keler, bizim üstü yazmayız keler bu olur. Hocam isterselerden kulasına girip uzun uzun gider, biliyor musun? Ama bu diğer bir yanında kabinle uçan kulak tutuyordu. Tabi adına matematik tutuyordu buradan. Dörsün. Uzaydı da ahir geçip kuma geldi. Kanaka hücretleri çalası koyan o şefe. O kayır yetki yanıma bilmem dedi. Kayır yetki tokta koyanıma bilmem dedi ben onu hücretini. Ses ona geldi. Halkın halkın boynunu ona geldi. Çünkü bizim konumuzu bulacağım da adına matematik hastası. Holatni o'rganib, kim aybdorligi to'g'risida hukm chiqarmoqchi emasmiz. Tadbirkor davlat dasturini bajaraman deb, mas'ullarning gapi bilan ish boshlab yakunda kuyib qolganini aytmoqda. Ammo kadastr xizmati xodimi hech qanday hujjatlarni olmaganini iddao qilib, mas'uliyatni zimmasidan soqit qilishga urinmoqda. Bunday vaziyatda yer bilan bog'liq masalalarda muammolar yuzaga kelayotgan bir paytda kadastr hujjatlari bitmay ish boshlagan tadbirkorni ham tadbirkorga yer ajratish to'g'risida dalolatnoma tuzilib barcha hujjatlarni olgani iddao qilinayotgan kadastr xodimini ham oqlab bo'lmaydi. Bunda masalaning ahamiyatli jihati shundaki, mahalliy hokimlik tadbirkor ayol taqdiriga panja ortidan qaramaganida, hozir potensial soliq to'lovchi boy berilmagan hamda bir oila daromadsiz qolmagan bo'lar edi. O'zingizni qiziqtirgan mavzudagi yangilik va intervyularni o'tkazib yubormaslik uchun kunuzning Telegram kanalini kuzatib boring.